Assalomu alaykum, avtoshahalilar, texnik ishqbozlari, Zil 130 olaman deganlarga mana xudo xolasa ishga tayyor ekanmiz, pul nihoyatda zarur, shunga sotyapman deb aytyapti o'rtoqlar. Ovoringlar. Ketdik Zil 130, samosval 91-yil, eng qizig'i motoraki ochilmagan, o'sha Rossiyadan kelgan. Motorim o'sha ochilmagan Rossiyadan kelgan deb aytyaptilar. Zil motor o'sha o'zinikidan, rasxodi yo'q motorida, korobka ham eng qizig'i o'sha Rossiyadan kelgan, bu ham ochilmagan ekan. Old resori ham almashtirilgan, hadovoy shkvorlari ham qilingan aka deb aytyaptilar. Mostida ishi yo'q. Ramasida kabinan tagida yengil latkisi bor. Shuni ham aytib ketay, borin deyaptilar. Ichidan va tashqidan yama baquvvat qilib qo'yilgan. Keyin yana ustidan rama kiydirilgan. 2-3 yildan beri 10 tonna yukni bemalol tashiyapti. Undan ham oshig'ini xolis tashuvradi deb aytyapti o'rtoqlar. Hop. Kuzov turg'on uzunligi 2.40, eni balandligi 1.30, silindri o'sha baquvvat uch silindr bo'lgan silindr, bemalol 10 tonnani o'sha o'zini haligi texotida bemalol og'diraveradi deb aytyaptilar. Salon zo'r ekan, chexol, polik, shumkasigacha ham qildirganman, magnitofon o'sha muzikalni bar qilib, magnitofon, kolonkalar, xullas tayyor salon, hamma yog'i ishlaydi, tablolar g'ushnoygacha ishlaydi deb aytyaptilar. Gazi o'sha yangi yupiskadan, torpeda balondan 50tadan 8ta. 2028gacha srogi gaz balonlari deyaptilar, GBAga ruxsati bor. Keyin samosvalga ham ruxsati bor aka dokumentida, 130 balandlik o'sha qayta jihozga ham dokumentda o'sha ruxsatlari bor. Dokumentida muammo yo'q deyaptilar. Puliga yaqin qilib ayting aka dedim, unaqa katta qo'shmang, xudo xolisi biz olib narsamiz yengilroq qilib ayting desam, 9900 during aka yaqinroq qilib aytdi, mo'jal yaqin qilib buyog'i telefon qilishsin, xudo xolisi sotamiz deb aytyaptilar o'rtoqlar. 9900 kelishiladi, buyog'ini telefonda qilib nima qilaverasizlar. Keyin pul zaril nihoyatda deyaptilar, 6-7000 pul bo'lsa uzog'i 2 oyga variantga ham qilib beraveraman deb aytyaptilar. Shuni ham mana aytib ketyapman sizlarga. Manzil Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida turibdi. Xo'p, bir emas ikkita telefon raqamlari bor, shu nomerda Telegram ham bor. Bul rasa zarur aka, shu chiroyli qilib chiqarib bering deyishdi, xudo xolisa mana oladiganlar bo'lsa tayyor, mana bergan ma'lumotlar sizlarga yetkazdim. Ana endi buyog'i gaz bo'lsa bo'lasizlar. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqamni ko'rsatganlar, ancha odam sotdi, ishini bitiryapti, bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda maza qilib sotasiz, xudo xolisa buyurtma beraverasizlar. O'rtoqlar, Zil 130 mana Rossiyadan ochilmagan motor kelgan ekan, kelib qo'yilgan, korobkasi ham ochilmagan, tayyor. Sen ovoringdan qolsa ishga tayyor.